Misrlik yuragi xasta kishi Yevropaga, ya'ni Britaniyaga o'zini tekshirtirgani bordi. Uni ko'rikdan o'tkazib, kasalligingiz og'ir, jarrohlik amaliyotini o'tkazish kerak, lekin natijaga ham to'liq kafolat yo'q. Yuragingiz zaif, deyishdi. Unday bo'lsa, yurtimga qaytib, farzandlarim bilan vidolashib kelaman, dedi. Doktorlar, kech qolmang, ahvolingiz og'ir, deb takrorlashdi. Vataniga qaytib bolalarni jamladi. Ularni sabrga chaqirdi. Bu uchrashuv oxirgisi bo'lishi, amaliyotdan so'ng chiqmasligi mumkinligini aytdi. So'ng ba'zi do'stlarini ziyorat qilib, Allohga yo'liqish uchun taraddudini ko'rmoqchi bo'ldi. U kishining o'zi aytadi: Bir do'stimni ko'rishgani idoraga bordim. Idora yaqinida qassobxona ham bor edi. Atrofga nazar solib qarasam, bir keksa ayol yerga tushgan va axlat qutisidan go'sht, suyak, yog' parchalarini terib xaltaga solayotgandi. Do'stimga "Qara", dedim. Uning oldiga bordim. Ishidan hayron edim. "Nima qilyapsiz?" dedim. 5 ta kichik yoshli qizlarim bor. Bir yildan beri umuman go'sht yeyishmaydi. Yeyishmasa ham hidini hidlashsin dedim, dedi. Uning bu gaplaridan ko'zlarimga yosh keldi. Uni qassobning oldiga olib kirib, bu ayolga har hafta mening hisobimdan go'sht berasiz, dedim. Ayol tinmay, "Yo'q, yo'q, kerakmas", derdi. Har hafta kelib, sizga qancha go'sht kerak bo'lsa, shu yerdan olasiz, dedim. Menga 1 kilo yetadi, dedi. Yo'q, 2 kilo qilib olasiz, dedim. Oldindan 1 yillikning pulini to'ladim. Buni ko'rgan ayol haqqimga yig'lab duo qildi. Kayfiyatim ko'tarildi. O'zimni baxtiyor sezdim. Qilgan ishimdan mamnun, qalbimda huzur bilan uyga qaytdim. Meni qizalog'im qarshi oldi. "Dadajon, juda xursand ko'rinasiz", dedi. Unga voqeani aytib berdim. Qizim aqlli edi. Yig'lab, qo'llarini ochib, "Ey Allohim, dadajonim o'sha ayolga yordam qilganlaridek, sen ham ularga yordam ber. Dardlariga shifo ber", dedi. Qolgan ishlarimni ham bitirib, bolalarim bilan xayrlashib, amaliyot uchun Yevropaga qaytdim. Doktor meni tekshirdi. Hayrat bilan, "Qayerda davolandingiz? Qaysi shifoxonada?" dedi. "Nimani nazarda tutyapsiz?" dedim. "Qayerga bordingiz deb so'rayapman. Kim sizni muolaja qildi?" dedi. Hech qayerga